6 yoshgacha bo'lgan bolalarning o'sish va rivojlanishdagi normalarini bilasizmi? Ya'ni chaqalog'imiz tug'ilgandan to 3-4 oylikgacha bo'lgan paytda gipertonus holatida bo'ladi. Bu norma holat hisoblanadi. To 3 oy, 4 oylikdan keyin o'zi sekin yo'qolib boradi. 3 oylik bolajonimiz orqadan oldinga va 4 oylik bo'lganda esa oldindan orqaga ag'darilish boshlashi kerak. 6 oylik bolajonimiz o'tirishga harakat qilish boshlashi kerak va predmetlarga o'ng va chap qo'lini uzatish boshlashi kerak va begonalar va o'zini yaqinlarini ajratishni bilishi kerak. 8-9 oylik bo'lganda bolajonimiz emaklashga harakat qiladi. Bu xoh to'rt oyoqlab bo'ladi, xoh qorin bilan surish boshlash kerak va yot jismlarni og'ziga solishni boshlaydi. Bu oydagi bolajonimiz tashqi dunyoni og'iz orqali his qilishni boshlaydi. Shuning uchun ko'p narsani og'ziga soladi va turli xil yallig'lanish kasalliklari ham kelib chiqishi mumkin. Tabriklayman, bolajoningizni 1 yoshini siz bilan sog'lom qarshi oldik. 12 oyligidan to 18 oyligacha bolajonimiz narsalarni ushlab yurishni boshlaydi va o'zi mustaqil yurib ketadi. 6 oy muddatda, ya'ni 1 yoshdan 1,5 yoshgacha bo'lgan muddatda o'zi mustaqil yura olsa, normal rivojlanayotgan bo'ladi. Ammo bu yoshdagi bolajonlar juda sho'x bo'lishni boshlaydi. Shuning uchun, onajonlar, sizlardan so'rab qolamizki, bolajoningizni ehtiyot qiling yiqilishlaridan, turli xil travma olishlaridan.